Assalomu alaykum. Biz Namangan viloyati Chustumandan. Tunika sozli ustaxonasida ishlaymiz. İş bosh faoliyati boshlaganimga 3 yil bo'lyapti. Bizda bunaqa matohlarimiz bor, ekonomiyamiz bor, issiqlik ushlaydi bunimiz. Prikladkasi ikkitadan bunimizni endi urush joyini ko'rsatamiz, albatta ish davomida. Ikkita prikladkasi bor. Bu narsamiz 9 detaldan tayyor bo'ladigan narsamiz bu. Sifati a'lo, albatta gullarni chiroyli qilib sizga mos chiroyli tayyorlaymiz. O'zimiz tayyorlaydigan narsalar bular hammasi. Albatta uni chiziqlarini yozib olib, uraveramiz qo'yib keyin. Bunaqa peshkalarimiz bor keyin bizda. Issiqligi ushlaydi bunimiz. Albatta bu ham. Katta-katta uylar bemol ishlayveradi. Qiynalmaysiz. Uyda bemol ishlayverasiz. Kuniga bir list tunkadan 6 ta 8 ta beradi. Uni tugasaymiz, 10 tagacha bemalol. Bunimiz o'zi 65 ming so'm turadi. Qulayligi, issiqligi yaxshi ushlaydi va ekonomist qiladi ko'pincha. Qozon qo'yadigan joyi orqadaligining sababi ko'pchiliklar aytishadiki, orqaga qo'yib beringlar. O'tqalaganda orqaga keladi, issiqlik orqada bo'ladi. Shuni hisobga qozon ham tez qaynaydi. Yo'q, xafi yo'q unchalik. Nimaki, tortish kuchi qancha yaxshi zo'r bo'lsa, tortaveradi. Bularimiz temir pechkalar bular. Bular temir pechkalarimiz. Bayan ısırlığı köp işlerdi, yakışı. Musallan hazır menüyümüzü ağızda payını kıp koyuşuysan varırlar bir şeydi, tez ölçedi. Bunumuzda kömür taşa koyup köprü ısırı etedi. Temir ki ısırlığı özübden saklat bir ödü narsamız. Kaçı? Musallan bir çelak taşa koyuşuz. 3 saat, 4 saat, 5 molt önüne ki alanı sikiyen revolcanıp ki indi. Boşlanıp geledi. 5 molt kızıp duru uğradı. Bu svarka endi bunu to'g'risini aytamiz. O'zimiz olib kelib sotamiz bu narsani. Bularni o'zimiz tayyorlaymiz. Bunga taxminan bittasiga yarim soat vaqt ketadi. 30 minut. Avval bunu tayyor mahsulotni qo'yib oladi. Hammasi tayyorlab turib, keyin bittadan terishni boshlaydi. Bitta inson zagotovka qiladi. Albatta, eshigiga zagotovka eshik bor. Buni yonini buklab beradigani bor, oldini qo'yib beradigani bor, yopishdi. Hammasi alohida pastani bitta-bittadan ketadigan ishlar bular. Yo, unaqa bo'lmaydi. Tortish kuchi bularda ancha yaxshi, nimaki mana unga o'xshash orqadan chiqmaganda, bularki o'zidan splashdan chiqqan. O'zidan tepadan chiqqanki, bemol qiynalmaydi. Varillab tortadi. Endi Namanganga ham bo'lib ketishadi viloyatga, Namanganga. Keyin bizni ko'pincha qishloqlardan olishadi. Karkidon, olmos ketaveradi biz. O'zimizda ham chuskam olishadi. Issiqligi zo'r. Qancha masalan anu nars pechkalarimizni tortishish yaxshi bo'lsa, qopqog'ini ochib qo'ying, tutamaydi. Nimaki tortish kuchi bor, tortishi yaxshi, issiqligi ham berishi zo'r. Yoshimiz 19 da. 19 kirdik. 3 yildan beri faoliyat yuritamiz shayda. Men bilan tog'amda. Buni bizdan oldin Sulaymon degan bobomiz bo'lgan. Shuks qilganda. Birinchi shunaqa. Sulaymon miskar ulkishi mana shu mis narsalarni tayyorlaganda o'zlari oldin misdan o'zlari shu narsalarni tayyorlab, o'zlari hisob chiqarganlar shu narsalarni. Oldinda bilishingiz agar texnologiya bo'lmaganda, ular faqat narsasiz qo'lda bo'lgan. Hozir masalan bizda buni narsalarimiz, stanoklarimiz bor, shu stanoklarda oson bemol chiqaveradi. Endi ularniki oldin qo'l bilan yasalgan narsalarni hammasi misdan tayyorlangan. Oldingilar. Shu narsalar hammasi misdan bo'lgan bularniki. Mistan. Samovar ham bor tashqarida. Turbalarimiz ham bor. Va shu narsani biz ixtiro qilib chiqdik. Bu narsamizga ham 1-2 yilcha bo'lib qoldi, 1 yil 2 yilchimdan ancha ko'proq. Birimizni yaxshiligi shamol qaytaradi ko'pchiliklar joyida bilsangiz agar. Shamol qaytaradi. Buni shunday holatga qo'yadi. Yomg'ir, qor yog'sa ham o't ketaveradi. Masalan, shamol qaytarsa uriladi bu yerga. Uriladi. Ba'dan qaytaraveradi. Masalan, bir xil joylar bor. U narsalarki tikki chiqqan u. Qaytaraveradi. Buni biz 4 talikni ixtiro qilib chiqqanmiz. 4 taligi ham bor. Endi yasamaganman. U zakazga qilib beraman unisini. Xudo xolisini tayyorlab beramiz. Ha, qilishadi, qilishadi, qilib beramiz har xil. 1 metr bilan qilib berdik peshkalari. Uzun esa 1 metr bo'ldi. Hammomga de endi ular. O'zlaringizda ham bormi? O'zimiz ham tayyorlaymiz o'zimiz ham.
bo'ldi bu ham.